Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Uyg'ur faoliyatchilar Wuhan virusining lagerlarda fojia tug'dirishidan andish qilmoqda. Wuhanga avatilgan doktorlarning Uyg'urcha usuli haqidagi sin ko'rinishi diqqat qo'zg'amoqda. Recep Tayyip Erdo'g'an eng yaxshi ko'riladigan dunyo rahbari bo'ldi. Qozog'iston Rossiyaga Sibiriyaning kuch taklifini sundi. Tövəndə dehqonlar xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Wuhan virus tarqalğandan keyin bütün dünya onun xavfidən qoğdanish tədbirlərini elib atqan məzgildə muhaciratdagi Uyğur fəaliyyətçiləri bu virusning Şərq Türkistondagi lagerlarga tarqalishidan andish qilmoqda. Shundaqla xalqaro jamoatni lagerlarda yuz bergusi bir fojianing oldini olish uchun harakatga chaqirmoqda. Şərq Türkistondan kelib atqan bu vaqtdagi har xil uchurlarmi fəaliyyətçilərning andishlarining asossiz emasligini bildirmoqda. Xalqaro Uyg'ur kishilik huquq va demokratiyani ilgari surish fondining raisi Robiya Qadir tungi bayonotida Dunyo Sahiyya tashkilotidan lagerlarda darhol bir tekshirish olib berishni talab qildi. Xalqaro Uyg'ur kishilik huquq va demokratiyani ilgari surish fondining raisi Robiya Qadir Wuhan virusi vabosi tarqalgandan keyin o'z to'r betida orqa-orqadan 3 qatim bayonot e'lon qilib, bu virusning lagerlarda fojia tug'dirish xavfidan xalqaro jamoatni vaqiflantiradigan va lagerlardagi Wuhan virusidan qo'g'dash haqidagi talablarni xalqarodagi, jumladan Amerikadagi aloqador organlarga yetkazdi. Robiya Qadir xonimning bu vaqtdagi tunji bayonotida lagerdagi 3 milliondan ortiq tutqunning mazkur virusga taqobilchanligi dunyo bo'yicha eng ojiz kishilar ekanligini bildirib, Sharq Turkistonning tarixiy va siyosiy vaziyati nazarda tutilsa, Xitoyning lagerdagi 3 milliondan ortiq insonning hayoti bexatarligiga bosh qatirib ketmaydiganligini, hatto yillardan buyon beshini qatirib kelayotgan Uyg'ur masalasini Wuhan virusidan iborat mushu vabo bahonasida bir tabiiy baloyi qazo sifatida bartaraf qilib etish qo'ydi bo'ladiganligini ilgari surgan. Xitoyning Wuhan virusining lagerlarga tarqalishiga ko'z yumish va hatto qasddan yuqtirish ehtimolligini chetga qeqishga bo'lmaydiganligi ta'kidlangan mazkur bayonotda Xitoyning lagerdagilarni atalmish terrorlik zarba berish shuari bilan to'plaganligi, atalmish terrorlik qarshi harakatni hayot-mamotlik jang deb e'lon qilganligini eslatib o'tgan. Robiya Qadir xonim ikkinchi qatimliq bayonotida lagerdagilarning navbatda yer sharida Wuhan virusi degan bir ofatning mavjudligi va o'zlariga qarab yaqinlashayotganligidan xabarsizligi, ularning urug' tuqqanlarining lagerdagilarni bu xavfdan ogohlantirish imkoni yo'qligini eskartgan edi. Uchinchi qatimliq bayonotida Xalqaro Sahiyya tashkilotidan Sharq Turkistondagi lagerlarda jiddiy bir tekshirish olib berishni talab qildi. Finlandiyadagi Uyg'ur faoliyatchi Xalmurat Uyg'ur oldingi kuni ijtimoiy taratqularda o'ziga vatandan kelgan uchurlarga asosan Wuhan virusi yuqum gumondorlarining Korlada lagerdagilardan bayqalganlik ehtimolligidan andish qilayotganligini bayon qilgan. Torlarda oshkorlangan Urumchi Saybaq rayonidagi bir aholi rayoniga oid hukumat uqtirishida Wuhan virusi shakllantirgan tahdidning favqulodda og'irligi ta'kidlangan. Uningda 3-fevral kunidan boshlab aholilar rayonining to'liq qamal qilinadiganligini e'lon qilib, bir qator jiddiy tadbirlar o'tirib qo'yilgan. Tadbirlar orasida aholilarning uydan taloqqa chiqmasligi, ziyoratchi qabul qilmasligi, bo'libmi o'zaro to'planmasligi alohida ta'kidlangan. Bu vaqt yana Kanada va Amerikadagi Uyg'ur faoliyatchilari o'z andishlarini har xil yo'llar bilan o'tirib qo'ymoqda. Tibbiy tadqiqotchi va faoliyatchi Mehmet Emin Efendi Fidoylar to'r televiziyasida o'tkazilgan suhbat xotirasida lagerdagi odam zishtiqning Wuhan virusiga taqobil turishda eng cho'ng ojizlik ekanligini bayon qilgan. 13-fevral kuni Jungo Uyg'urcha radio to'rining xabar qilishicha, Wuhan Fangju doktorxonasiga yordamga avatilgan 2-turkumdagi atalmish Xinjianglik davolash atartining muavin boshlig'i Bahargul Dolqin Xitoy bemorlarni yetaklab, Uyg'urcha qari yo'rg'a, mashrab usuliga tushgan. Bahargul Dolqin bunda qilganda ko'ngilni ozodi tutqili, immunit kuchini oshirg'ili bo'ladi, salomatlikning asli kelishga foydali degan. Mazkur xabarda yana Bahargul qatorliq bir necha doktorning bemorlarning milliy usul o'rganish talabiga asosan o'ynab bergan Uyg'urcha, qozoqcha usullarining bemorlarning kasal vahimasini yengishiga umid va ishonch bag'ishlaganligini alohida eskartgan. Twitter, Facebook qatorliq ijtimoiy taratqularda yozilgan inkoslarning ba'zilarida mazkur sin ko'rinishi va bu vaqtda berilgan Xitoy hukumat xabarlari tanqidlanib, bu xil xabarlarning Xitoy kommunist hukumatining Xinjiang naqsh usul makoni degan tashviqotining yana bir varianti ekanligini tilga olgan. Bu inkoslarda Wuhanga yordam uchun Uyg'ur diyoridan avatilgan doktorlar bemorlarning talabiga asosan usul o'ynab berdi degan xabarning o'zi Xitoyning Uyg'ur, qozoq qatorliq millatlarga qaratgan kamsitish xarakterdagi tashviqot ekanligi ta'kidlangan. Koronavirus sababli kelib chiqqan vahim tufaylidan Xitoyda og'ir ijtimoiy muqimsizlik va iqtisodiy ziyon ko'rilmoqda. Buningga qarata Xitoy hukumatining ilgariki yo'qomlanish haqidagi uchurlarni qamal qilishni davomlashtirish bilan birlikda yana Xitoyda kishilarni umidlantiradigan tashviqot xabarlarini berayotganligini ta'kidlab o'tdi. Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdo'g'an Shimoliy Makedoniyada eng yaxshi ko'riladigan dunyo rahbari bo'ldi.
Markaziy Shvetsariyaga joylashgan xalqarалық tadqiqot shirkatiga a'zo Bermi tadqiqot o'rni tarafidan e'lon qilingan ro'y sinash natijasiga asoslanganda Cumhur Rais Recep Tayyip Erdo'g'an eng yaxshi ko'rilgan dunyo rahbarlar tizimligida birinchi ratdan o'rin olgan. Ro'y sinash qatnashchilarning 60% Cumhur Rais Erdo'g'anga qarata ijobiy qarashda bo'lgan. Erdo'g'andan qolsa tizimlikdan yuqoridan tövanga Germaniya bosh ministri Angela Merkel, Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Katolik dunyosining ruhoniy rahbari Papa Fransis, Amerika Qo'shma Shtatlar prezidenti Donald Trump o'rin olgan. Shimoliy Makedoniyaning Yevropa ittifoqiga a'zoligi muzokaralarni veto qilgan Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bo'lsa tizimlikning eng oxiridan o'rin olgan. Macronga ro'y sinash qatnashchilarining 21% ijobiy qaragan. Qozog'iston Rossiyaga Sibiriyaning kichik 2 tabiiy gaz turba liniyasining Qozog'iston territoriyasidan o'tish uchun taklif sundi. Qozog'iston Energiya ministrligi tomonidan bu vaqt e'lon qilingan bayonotda ministr Nurlan Nogayevning Rossiya ziyorati doirasida Rossiya Energiya ministri Aleksandr Novak bilan ko'rishganligi, uchrashda taraflarning energiya sohasida hamkorlik o'rnatish masalalari haqida muzokara olib borganligi, Nogayevning Novakqa Sibiriyaning kichik 2 tabiiy gaz turba liniyasini Qozog'iston territoriyasidan o'tkazib, Xitoyning sharqiy g'arbiy turba liniyasi sistemasiga tutashtirish taklifi sunganligi, Novakning ikki tarafning neft va tabiiy gaz turba liniyasi masalasida o'zaro manfaat yetkazish maqsadida hamkorlik o'rnatish imkoniyatlariga ega ekanligini qayd qilganligi ta'kidlangan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.